Xitay gerçek halkara cemiyetki karta Şarkı Türkistan vaziyetinin normallaşkallığı hakkında göz boyaşka urunup gelgen bolsa mı? Bırak Şarkı Türkistan'da icra kılıvatkan katlık takip ve tutkun kılıç cinayetleri devamlı paşponmakta. Bir neçe gün ilgiri ictimai uçur vasıtlarda tarqalgan bir sin Xitayning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatining qattiq nazorat tizimining izchil davom qilayotganligini oshkorladi. Mazkur sin Xotan viloyati Keriya noyistan tarqalgan bo'lib, sinda Sharqi Turkistonning har qaysi joylarida Xitayning zo'r ko'lamda atalmish amallik saqlash punktini ta'sis qilib, Sharqi Turkiston xalqini davomli bostirayotganligi ma'lum bo'lgan. Sinni Keriyaga sayohatga bog'an bir Xitoy tarqatgan bo'lib, sayohatchi Xitoy yo'l yoqasiga tasdiq qilingan atalmish xalqqa qulaylik saqchi punktlarini ko'rsatib, Xinjiangning omonligi nimadiga yaxshi deb o'zining xushalligini ifodalagan. Xitoy so'zida yana yo'lning do'qmishlarida saqchi punkti bo'lgandan boshqa har 20-25 metr oraliqda bir saqchiga uchur yo'llash va ma'lum qilish punktlarining tasdiq qilinganligini oshkorlab, boshqa Xitoylarni Sharq Turkistonga xotirjam ko'chib kelishga tashviq qilgan. Нью-Йорк шәһәрендә 17 апрельдән башлап ичилеваткан уйгыр кыргынчылыгын бузуш темасындагы 2 көнлек мөхәкем ягынның 2нче көнедә бу саадәге бер кысым реаллык һәм дә униңга каршы тәдбир элиш мәсьәлесе нуктылык мөхәкеме кылынды. Һәр са мөхәсәсләре бу җәһәттәге күз карашларын отырыгы куеп, нәүәттә уйгыр кыргынчылыгы хакындагы баянларны аңлап куешның купай кылмайдыганлыгын, әксичә буның Хитайга каршы әмәли ва күчлек тәдбирләрне элишнең инсан niyet üçün zöruriyet bolıvatqanlığını ta'kidledi. Amerika Qoşma Ştatları Dünya Ayollar İşleri Alayida elçisi Kelly Currie'nin qarışça, yıllardan buyan məbləğ siliş bilen kişi hukuk dəbsendiçilige Qərb dünyası üçün iğir sınaqlardan bob kəgən. Bolub mu kişilik hukuk məsəlisi də dünyavi yetekçi küşlərdən bolıvatqan Amerika üçün özünün ən çoğun soğudu şeriklerden boğan Xitaydaki dəbsendiçilik məsəlisini qatlıq yosundu sözləşiş ızcıl səlqarılıb kəgən. Xitoyda uyumilik kasbi bilan zich munosabatdagi rayonlarning innovat besimining eshishiga agishib, to'rt chong banka 2023 yili nachar qarzining ko'payganligini doklad qilgan. Xitoydagi to'rt chong davlat egligidagi banki bo'lgan Sodi sanoat bankisi, Xitoy bankisi, Xitoy qurilish bankisi va Xitoy yezigilik bankisi bu hafta o'zlarining 2022 yili 1 trillion 117 milliard yuan bo'lgan ijro qilinmagan kirim nisbatining 10.4% eshib 2023 yili 1 trillion 230 milliard yuanga yetganligini e'lon qilgan. Amerika Avam Palatası'da ötküzülgen bilet taşlaşta Ukrayna, Sırayla ve Tayvan'a 95 milyar dolar yardım layısı kabul kılındı. Avam Palatası makullagan 95 milyar dolarlık yürüyüşlük mülazimet, Ukrayna'nın 61 milyar dolar yardımından başka, yani Sırayla'ya 26 milyar dolar, endi Tinç Okyan rayını Tayvan'dan bir hatarlıgı 8 milyar dolar yardımını özçük alıdı. Xitay Tashqi ishlar ministri Wang Yi tunugun Indoneziya, Dengiz Okean va mablag' silish ishlarini maslahatlashtirish ministri Lohat Binsar bilan birlikda Xitay-Indoneziya yuqori darajalik dialog va hamkorlik mexanizmining 4-chi qitimliq yig'iniga riyosatchilik qilgan. Yig'ilishda ikki taraf amaliy hamkorlikni chuqurlashtirishga qo'shilgan. Hindistonda bosh minister Modining 3-chi qitim vazifa o'tash muddati bo'ladigan umumiy saylovning 1-chi bosqichida 21 shtatda saylovchilar bilet tashlashga boshlandi. Hindistondagi 100 millionlik saylovchilar 6 hafta davomlashadigan cho'ng saylovga bilet tashlashga boshlandi. 6-chi ayning 1-chi kunigacha davomlashadigan saylovda dunyo nufusining 10dan 1dan ko'parligini tashkil qiladigan taxminan 970 million saylovchi kelgusi 5 yilda vazifa o'tash uchun tuman palatasining 543 a'zosini saylaydi.